Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar, efirda tarixiy savol ko'rsatuvi. Ma'lumki, 31-avgust kuni yurtimizda Qatag'on qurbonlarini xotirasini yod etish kuni sifatida nishonlanadi va albatta ushbu kunda davlatimiz rahbari ham shahidlar xotirasi xiyoboniga tashrif buyurib, Qatag'on qurbonlarini yod etadi. Bunda ham o'ziga xos ramziy ma'no bor, chunki har qanday millat bo'lsin, tarixidan, o'tmishidan saboq oladi. Bugun Qatag'on qurbonlarini yod etish borasida yurtimizda olib borilayotgan ishlar, buyuk istiqlolni, bugungi dorilomon kunlarni orzu qilib o'tgan ajdodlarimiz xotirasi haqida so'z yuritish uchun bir guruh mutaxassislarni studiyamizga taklif etganmiz. Dastavval ular bilan tanishtiraman. Murod Zikrullayev, Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyi direktor o'rinbosari. Aziza Ahrorova, Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyi ekspozitsiya bo'limi boshlig'i. Bahrom Irzayev, tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori. Yunus Safarov, Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyi ilmiy xodimi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Albatta, bugun Qatag'on qurbonlarini yod etish masalasida yurtimizda qanday ishlar amalga oshirilayotganligini, shu paytgacha nimalar qilinganligini suhbat davomida ochib berishga harakat qilamiz. Keling, bir umumiy kirish qilib olsak, bugun mamlakatimizda tarixni o'rganishga alohida e'tibor qaratilganligi ma'lum. Buyuk istiqbolni, bugungi kunlarni orzu qilib o'tgan bobolarimiz xotirasini yod etish, ularni nomlarini tiklash borasida amalga oshirilgan, bugungacha amalga oshirilgan ishlar haqida erishilgan natijalardan suhbatimizni boshlasak. Murod aka, marhamat. Darhaqiqat, O'zbekiston Respublikasi o'z davlat mustaqilligiga erishgandan so'ng uning ma'naviy hayotida bir yangi davr, uyg'onish davri, o'zlikni anglash davri boshlandi va bevosita milliy istiqlol g'oyamizning asosi bo'lgan shu tariximizni, haqqoniy tariximizni o'rganishga imkoniyat paydo bo'ldi. Va o'sha so'nggi yillarda qilingan eng xayrli, eng savobli ishlardan biri bu bevosita o'sha mustabid va mustamlaka sovet tuzumi davrida xalq dushmanlari, endi qo'shtirnoq ichida gapiramiz, aksil inqilobchilar, millatchilar tamg'alari ostida nohaq siyosiy qatag'on qurboni bo'lgan vatandoshlarimizni xotirasini abadiylashtirishga qaratilgan qator amallar bo'ldi. Xosatan o'sha 1999-yildan boshlab respublikamizda shahidlar xotirasi jamoat fondi tashkil qilinishi, bevosita 20-30 yillarida shu NKVDning qatlgohlari bo'lgan shu Bo'zsuv bo'yida, Yunusobod tumanidagi Bo'zsuv bo'yida shahidlar xotirasi yodgorlik majmuasining barpo qilinishi, qolaversa 31-avgustning respublikamizda Qatag'on qurbonlarini yod etish kuni deb belgilanishi mana shu qilingan ishlarning bir debochasi bo'ldi. Keyinchalik mana shu yodgorlik majmuasi hududida Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyi barpo etildi. Bu muzey hozirgacha ham mana shu majmuani bir ma'naviy, ma'rifiy targ'ibot markazi, ilmiy tadqiqot markazi bo'lib o'z faoliyatini olib bormoqda. Ayniqsa yangi O'zbekiston davrida yana mana shu mavzuga juda katta e'tibor berib kelinmoqda. Xususan 2017-yilda prezidentimiz 31-avgustda shu Qatag'on qurbonlari yod etish kuni tadbirlarida shu muzeyga tashriflari doirasida bergan takliflari, mulohazalari asosida hozirgi kunda butun Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar muzeylari tashkil qilindi. Binobarin mana shu Qatag'on siyosati, Qatag'onning zulmi, Qatag'onning qilichi shu respublikamizning xonadonlar kirmagan xonadonlari yo'qligi prezidentimiz tomonidan ta'kidlab o'tildi. Ana shuning uchun ham barcha viloyatlarda mana shu muzeyning bo'limlari tashkil qilinib, bugungi kunda ular muvaffaqiyatli faoliyatini olib borib kelinmoqda. Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyi ham bevosita o'sha
faoliyati takomillashtirildi prezidentimizning qarori asosida. 2020-yildagi 5598 farmoyishi bu borada yana bir biz uchun huquqiy asos, mana shu jarayonlarni yanada chuqurroq o'rganish masalasida huquqiy asos bo'lib xizmat qildi. Bir o'ziga xos sifat darajasiga ko'tarildi. Barcha respublikamizning tarixchi olimlari kamarbasti bo'ldi, mutaxassislar kamarbasti bo'ldi. Barcha tashkilotlar bu jarayonga jalb qilindi va erishilgan yutuqlardan o'sha eng bir tarixiy yutuq hozir mana o'sha Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlar Toshkent shahar kesimida Qatag'on qurbonlari xotira kitoblarining birinchi jildi nashrga tayyorlandi. 40 mingga yaqin vatandoshlarimizning nomlari, ular haqida muxtasar ma'lumotlar mana shu kitobda jam etildi. Undan keyin mana yaqindagi qarorni ham alohida ta'kidlash kerak. Prezidentimizning 270-chi qarorlari chiqdi. 2024 yil 19-iyulda bu boradagi ishlar yanada keng tus ola boshladi va mana shu Qatag'on qurbonlarini yod etish muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan endi umummilliy harakatga aylandi. Mana avgust oyi biz jadidlar oyi deb e'lon qilindi. Mana shu jadidlarimizning merosiga bag'ishlangan, ularning faoliyati, fojiali taqdiriga bag'ishlangan turli tadbirlarni amalga oshirib kelmoqdamiz. Qolaversa, mana oktyabr oyining birinchi haftaligi shu siyosiy Qatag'on qurbonlarini yod etish kuni haftaligi ham qilib belgilangani ham bejiz emas. Buni o'zining tarixiy shart-sharoitlari, tarixiy negizlari bor. Mana shu jarayonlar hozir ham davom etib kelmoqda va mana bu sanab o'tilgan amallar mana o'sha jadidlarimizni, Qatag'on qurbonlari bo'lgan bizani, millat fidoilarimizni alqishlash, ularning merosini o'rganish, ularga ijod maktablari, misol uchun mana Namanganda Isoxon Ibrat ijod maktabi majmuasi tashkil etildi. Keyinchalik u mana hozir jahon tillari institutiga aylantirildi. Qolaversa mana Abdulla Qodiriy ijod maktabi Toshkentda bunyod etildi, faoliyat olib bormoqda. Ularni o'sha muazzam haykallarning mana adiblar xiyoboni tashkil qilingan Toshkentda ana u yerda ham o'sha Behbudiy Cho'lponning muazzam haykallari o'rnatilgan. Bu ham mana shu bevosita xalqimizni, ayniqsa yoshlarimizni o'sha haqqoniy tarix bilan oshufta qilish, o'shanga yaqinlashtirish, ma'lumot berish va vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga yo'naltirilgan ishlar hisoblanadi. Shu jihatdan ham mana shu ishlar kelajakda ham davom etadi degan umiddamiz. Rahmat Murod aka, endi o'z-o'zidan savol tug'iladi. Mana so'nggi yillarda shahidlar xotirasi majmuasi deylik, shakl va mazmun jihatdan umumiylik kasb etyapti. Masalan, muzey bo'lsin, fond bo'lsin, hammasi bir joyga jamlanganda, endi yuqorida o'zingiz ham ta'kidlab o'tdingiz. Hozir men boshqa mutaxassislarimizdan ham fikr eshitmoqchi edim. Bu holat mutaxassislarimizda yana qanday imkoniyatlar eshigini ochdi? Aynan muzey faoliyatida keling, aziz opa, sizdan eshitaylik. O'tgan yili dekabr oyida shahidlar xotirasi yodgorlik majmuasida ma'muriy bino qurib, foydalanishga topshirildi. Undan oldin eslaydigan bo'lsak, bu ma'muriyat binosi muzeydan uzoq joyda, Alisher Navoiy ko'chasida Alisher Navoiy davlat muzeyi, adabiyot Alisher Navoiy nomidagi adabiyot muzeyini binosida joylashgan edi. Unda shart-sharoitlar juda ham yuqori darajada emas edi. Endi bu majmuada binoni qurilishi juda ham ko'p imkoniyatlar yaratdi. Ma'muriyatga kirgan odam o'sha ma'muriyat binosini devorlarida siyosiy Qatag'on qurboni bo'lgan o'sha ajdodlarimiz to'g'risida ma'lumot olishi mumkin. Chunki devorlarda rasmi bilan faoliyati aks ettirilgan. Undan tashqari ilmiy xodimlarga va muzey ma'muriyatida ishlaydigan xodimlarga alohida xonalar, qulay shart-sharoitlar o'rnatilganki, u kompyuter vositalari, zamonaviy kompyuter, undan tashqari printer, skaner vositalari bilan jihozlangan, muzeyda, ma'muriyatda ham internet tarmog'iga ulangan.
tushib kirgan odam bemalol internet tarmog'idan ham foydalanishi mumkin. Undan tashqari ekspozitsiya bo'limida, multimedia bo'limlarida zamonaviy rangli printerlar bizga bu juda ham zarur. Shu muzey ekspozitsiyasini to'ldirish uchun stendlar, katta formatda stendlar chiqarish uchun printerlar zarur bo'lgan. Bundan oldin biz boshqa tashkilotga murojaat qilib, uni chiqarishga majbur bo'lar edik. Mana shart-sharoit tufayli bu printerlar ham o'rnatildi. Undan tashqari fond bo'limida alohida arxiv hujjatlar saqlanadigan, namlik, issiqlikni saqlanadigan uskunalar o'rnatilgan xonalar ajratildi. Va kartinalar saqlanishiga alohida stelajlar qurib bitkazildi. Undan tashqari ma'muriy binoimizda kutubxona ham mavjud. Bizda o'sha muzey ilmiy xodimlari tomonidan tadqiqot natijalari asosida 1999-yildan boshlab to hozirgi kungacha asl manbalar asosida kitob nashrdan chiqarilgan. Juda ham boy kutubxonamiz bor. Boshqa muassasada, ya'ni tashqaridan kelgan ilmiy tadqiqotchilar ham alohida murojaatlari asosida arxivdan, kutubxonadan foydalanishlari mumkin. Endi keling aniq raqamlarga murojaat qilaylik, ya'ni Qatag'on qurbonlari oqlanishi bo'yicha. Bahrom aka, 2021-2024 yillar oralig'ida, ya'ni so'nggi 3 yilda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi tomonidan 1200 dan ziyod siyosiy Qatag'on qurbonlarining nomlari oqlangan. Bunga qanday erishildi? Qandaydir bir qiyinchiliklar bo'ldimi? Qandaydir bir moneliklar bo'ldimi? Ularni asoslash qanday bo'ldi? Umuman kengroq bir ma'lumot berib o'tsangiz. Haqiqatan ham keyingi 3 yilda 1300 nafardan ortiq insonlar oqlandi. Avvalo bular kimlar edi? Nimaga shu vaqtgacha oqlanmagan? Bizga ma'lum 57-yildan boshlab davlat arboblari, partiya xodimlari, adabiyot, san'at targ'alarini aksar qismi oqlanganday yoki bo'lmasa oddiy odamlarni ham aksar qismi 89-yildagi o'sha Gorbachevning SSRning eng so'nggi qarorlaridan biri o'sha siyosiy Qatag'on qurbonlarini oqlash to'g'risida plenum qarori bilan bo'lgan va ancha 10 minglab odamlar oqlangan. Bu yetarli deb hisoblangan. Lekin keyingi tadqiqotlarda bizlarga ma'lum bo'ldiki, u nomiga o'tkazilgan. Oxirgi martadagi oqlov ham xolis deb bo'lmaydi. Bir go'yoki sho'ro mamlakatining bir so'nggi qaroriga o'xshagan bir ish ekan. Keyinchalik o'sha ish davomida ma'lum bo'ldi. Masalan, Buxoro amirining dotxolari, Buxoro amirining yuqori amaldorlari, uning amakisi, kuyovlari bir ishda, demak, qarib 80 ga yaqin kishi 25-yilda qatag'on bo'lgan, hujjatlar turibdi, hech birining beklar masalan, hech birining nima uchun oqlanmay qolgan degan savol tug'ildi, keyin qo'ydik. Qolaversa, bizning xalqimiz kitoblarga kirgan Nosirxon To'raga o'xshagan o'sha Turkiston muxtoriyatini ma'ruf noziri Ibrohimbek Laqayga o'xshagan, butun dunyo biladigan ko'plab asarlar yaratilgan o'sha Sharq Bonaparte oqlanmagan jinoiy ishi turibdi, baho berilmagan. Keyin ma'lum bo'layaptiki, o'sha 1200 dan ichida hozir aytishimiz mumkin bemalol 80% ga yaqini bu insonlarning o'sha qo'liga qurol olib, sho'ro hukumatiga qarshi kurashgan odamlar. Faqat shularmi desangiz, Germaniyada o'qib kelgan talaba Qiyomiddin Kirom din bu ham oqlanmagan. Demak, bizga ma'lum bo'ldiki, ulamolar va sho'rolar davlatiga qarshi qo'lda qurol olgan kishilarning deyarli birortasi oqlanmagan. Sho'rolar hattoki eng so'nggi davrida ham Sovet davlati, demak, 30-yillarda o'zining o'sha o'ylab topgan uydirmasi bilan ularni mahv qilgan o'sha ishini tanimagan. Keyinchalik buni prokuraturaga tavsiya qilganimizda ular ko'rib chiqib, tekshirib ko'rib, bu hech qanday bu yerda jinoyat alomati yo'q, bu yerda o'sha qo'yilayotgan ayblar o'zini isbotini topmagan, birorta dalil yo'q deb ularni deyarli hammasini oqladi. Ularning orasida to'g'ri, masalan, Tataristondagi boshqirt hukumatining xuddi Turkiston muxtoriyatiga o'xshagan
komandanı var tere golufku ya kumasa 60'dan artık 70'ye yakın Kazak kardeşlerimiz var. Ular endi qo'zg'alon ko'targan, yashash imkoniyati bo'lmagandagi pasportlari yo'q, boshqalari yo'q, yashirinib Qoraqalpog'iston, Xorazm hududida yurganda tutib olib, demak, qatag'on qilingan Turkmanistondan, Tojikistondan xuddi shunday odamlar bor. Deyishimiz mumkinki, 1200 nafarning hammasi ham nima emas, O'zbekiston fuqarolari emas. Lekin bunaqa ishlar endi hozir bu yog'i nima bo'ladi? Buni men isbotladi desangiz, demak biz o'sha oqlovlarga oxirgacha ishonch bildirmaymiz. Sababi u oqlovlar SSRning o'zining qarori edi, tan olishi edi. Vaholanki bizga endi ma'lum bo'lyapti, yana 20 mingdan ortiq ish bor va bu ishlarda demak hali yana qancha odam bo'lishi mumkin? Bu taxminan bir hozir bir biz 50 ga yaqin ish haqida gapiryapmizda. Endi 20 ming haqida ish haqida. Shu uchun so'nggi 270-chi qarorda reabilitatsiya masalasi ko'tarilgan prezident qarorida, ya'niki bitta qonun qabul qilish va bu siyosiy baho berish. Bu masala turibdi. Qolaversa, shu vaqtgacha arxivlarimizda o'sha maxfiylikdagi hujjatlar bu juda qiziq, bularning ba'zilari o'sha 20-yillarga tegishli hujjatlar. Endi nima maxfiyligi qoldi, lekin siyosiy iroda bilan uni ma'lum bir komissiyani xulosasiga ko'ra maxfiylikdan olmaguncha arxiv xodimlarining 100 yil bo'laman, 1000 yil bo'laman nimasi yo'q, haqqi yo'q. U qonun kerak ularga. Shu uchun bu qonun masalasi ham ko'rib chiqilyapti. Bugungi kunda o'sha ilmiy bir hay'at tuzilib, o'ylaymanki, demak, o'sha reabilitatsiya to'g'risidagi qonun, maxfiylikdagi yoki shuralar, sovetlarning o'sha huquqiy hujjatlar to'plami chiqarish masalasini ko'ryapmiz. Bu ertaga shu yo'nalishda tadqiqot olib borayotgan insonlarga shu yo'nalishda bir kattaroq filmlar olish, kattaroq bir harakatlarni amalga oshirish uchun unga huquqiy asos yoki ilmiy asos beradigan bizi muzeyimiz va boshqa tashkilotlar bilan hamkorlikda o'sha huquqiy hujjatlar maxfiylikdagi shu vaqtgacha to'plamini chiqarish masalalari ko'rilyapti. Demak, bizga mana shunday qadamlar olishimiz uchun yuqoridagi siz sanab o'tgan 3 yil davomidagi 1000dan ortiq 1200 ga yaqin kishining oqlanishi aynan shu xulosani berdi. Demak, oldingi tasavvurlar o'zgardi va hali qilinadigan ishlar, hali amalga oshirilishi kerak bo'lgan tadbirlar uchun mana shunday bir asoslarni yaratdi. Bugungi kunda shu yo'nalishda butun juda katta bir nufuzli jamoa ish boshlagan. Rahmat Bahrom aka, endi o'sha gap faqat 1200 yoki siz endi hali oldinda kutyapti bizni. 20 mingga yaqin ishlayapsiz-ku. Bu degani endi 20 ming bo'lsin, undan ko'p bo'lsin, kam bo'lsin, har bir insonning taqdiri muhimda bu yerda. Chunki biz eshitamiz, o'sha ba'zi bir ajdodlarining nomini oqlash uchun harakat qilayotgan avlodlar haqida ham. Bunday murojaatlar bo'yicha ham ishlaysizlarmi? Albatta, hozirgi kunda shunday yana bir savol borki, masalan, Dukchi Eshon deymiz. Dukchi Eshon oqlanganmi yo'qmi? U o'sha uning jamoasi, demak, osilganligini tarixdan biz bilamiz. Bu voqeani tariximizdagi bir hodisa deb o'ylaymiz, lekin huquqiy baho olgani yo'q. Ya'ni u oqlangani yo'q. Yoki Mirkomilboy har gal o'sha davlat rahbarimiz o'sha Andijonga tashrif buyurganda shu inson haqida gapiradilar, shu insonni, demak, nafaqat Turkiston, Andijon xalqi uchun, balki o'sha Turkiyadagi umumturk dunyosi uchun qilgan xayriya ishlarini gapiradilar, lekin bugun avlodlari masalan, demak, oqlov masalasini so'rab yuribdi. Endi huquqiy reabilitatsiya to'g'risidagi qonungina shu vaqtgacha biz oqlov jarayonida
o'sha sudning qarorini bekor qilardik. Lekin bularning haqidagi, masalan, sudning qarori Mirkomilboy haqida topilmadi. Yoki bo'lmasa bizda mavjud emas. Shu uchun reabilitatsiya to. Avlodlar albatta, avlodlar uchun masalan uning bobosi bir amirning dodxosi bo'lishi shart emas. Oddiy odam o'sha bir qishloqda yoki bir tumanda bir inson bo'lishi mumkin, lekin u uning bobosi. Uni demak so'rashga va o'sha bobosini sharafi uchun murojaat davlatga murojaat qilishga haqqi bor. Bunday insonlar yurtimizda juda ham ko'p. Sababi ularda o'rtadagi bir 70-80 yillik alaman bor. Muammolari bobolaridan eshitayotgan narsalar bor. Shuning uchun bu juda ham muhim hodisa hisoblanadi va bugun murojaatlar nihoyatda ko'p. Shu murojaatlarning hammasi demak yirik bir davlat darajasidagi bir qonunni taqozo qilyapti. Albatta, bu qonun qabul qilinishi ko'p jihatdan sizlarning olib borayotgan ishlaringizning natijasiga bevosita bog'liq bo'ladi. Yunus aka, umuman sizning faoliyatingiz va mana shu Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyi faoliyatida dan kelib chiqib, mana shu faoliyatlardan kelib chiqib, nima deya olasiz? Umuman ilmiy ishlar borasida, masalan, yoshlarni jalb qilish, o'zlari qiziqib kelishyaptimi? Bu mavzularga qanday qo'l urishyapti? Mana shular haqida. Albatta, keyingi mana bu 5 yil 6 yil davomida mana shu Qatag'on qurbonlari umuman jadidlar harakati borasida juda ko'plar ishlar amalga oshirilyapti. Davlatimiz rahbar tomonidan chiqarilgan qarorlar, farmoyishlar bu ishlarga juda katta turtki beryapti. Endi ilmiy o'rganilish darajasi yoki tadqiqot natijalari, ularni nashr ishlari u bilan bog'liq ishlar hozir yuqori darajaga ko'tarilgan. Ish olib boryapmiz. Bu borada misol uchun tariximizning noma'lum sahifalari deb nomlangan ilmiy ommabop kitobimiz, jurnalimiz bor. Buni mana yaqinda mana 11-chi tomimiz nashrdan chiqdi. Millatimiz fidoilari. Keyin mana bu o'sha 1929-39 yillar davomida demak, bu yerda jadidlar quvg'in qilingan yoki qatag'on qilingandan keyin Mustafa Cho'qay boshchiligida Fransiyaning Paris shahrida chiqqan o'sha Yochish kuch jurnalini nimasi chiqdi, demak, to'plami chiqdi. Bu yerda demak, u bu yerdan ketgan bilan ular o'zini Yevropaga o'rnashib ketmadi. Nemis tilida, fransuz tilida chiqmadi. Demak, o'sha yerda xuddi o'sha o'zimiz eski o'zbek alifbosida u yerda chiqdi. Buni demak, hozirgi kunda nashrdan chiqarishdi. Biz mutaxassislarimiz o'rgangan holatda. Demak, ustozlarimizning ko'magi katta. Hozirgi kunda jadidlarimiz asosan nima deb xalqni uyg'otishga harakat qildi. Ular demak, o'sha bosqinchilar, doim sizlar rus tilini bilmaysiz. Siz demak, savodsizsiz. Siz juda qoloq xalqsiz deb bizni xalqimizni demak, juda past ko'rishgan. Va bunga o'sha Qozon nimasini bitiruvchi astronomni olib kelib, o'sha Turkiston gazetasiga bosh muharrir qilib qo'ygan. Demak, u asosan u kishi ko'plab o'sha adiblarimizni chorlash orqali rus axrankasini ma'lumotlariga, demak, ularga kim bu yerda qanday adiblar bizga xayrixohu, qanday nimalar bizga qarshi, u shu kabi narsalarni u kishi analiz qilib turgan, ya'ni tadqiq qilib turgan. Bu narsalarni o'rganilishi kerak hozir. Misol uchun juda ham katta bir gazetalar bor, eski o'zbek yozuvida bular. Bu uchun demak, tadqiqotchilardan o'sha eski o'zbek yozuvini bilish talab qilinadi. Fors tilida chiqqan ko'pchiligi, turk tilida chiqqan nimalar bor. Endi mana bu men o'zim ko'proq Samarqand jadidchilik nimasi bilan shug'ullanaman. Demak, u yerda o'sha Mahmud Xo'ja Behbudiydi, Oyna, Samarqand gazetalari. Endi biz hozir bu yerda tashkil qilingan. Endi biz bilamiz, Samarqandda forsiy zabon, tojik zabon aholi ko'p bo'lgan o'sha paytda. Demak, ular o'zlari Mahmud Xo'ja Behbudiy 13-yilda
oyna jurnalini ochadi. Saytirzo Alizoda misol uchun u ham tashkil qilish uchun o'sha yerda fors zabon aholi uchun hech qanaqangi hali o'sha paytgacha jurnal chiqmagandi. Sho'rli inqilob jurnali chiqqan 19-21 yillarda buni yaqinda biz endi tarjima qilib buni ham to'plam holda chop qilish niyatimiz bor. 92 soni chiqqan. Mana bu aytib o'tdik, o'sha Parijda chiqqan o'sha Yosh Turkiston jurnali 117 sonda chiqqan. Har biri salkam 40 sahifadan iborat bo'lgan bular. Bular demak o'sha o'z davrini siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy muammolarini olib chiqqan. U butun Yevropada xalqaro miqyosda chop qilinib boriladigan ommaviy jurnal hisoblangan. Bularni o'rganish, demak bular hozir xalqimizda demak o'sha biz 25 yil yoki 30 yil davomida o'zimiz o'rgandik, o'zimiz tariximiz asosan ruslarni tarixchilar orqali biz o'rganishga harakat qildik. Bu esa xalqimizda unchalik ham tariximizni orqa pardadagi narsalarni ko'rishga imkon bermadi deyarli. Nega deganda, chunki bizni Astromovni yoki bo'lmasa Bartolt asarlarida juda o'zlariga moslab yozilgan, masalan uchun Bartolt Turkiston asari. Ko'pchilik tarixchilar bilan men o'zim oliy ta'limda ham ishlaganman. Aytsangiz, o'sha Bartoltdan ular ko'p fikrlar keltira boshlaydi. Lekin birontasi o'zimiz tariximiz haqida, mana bu Hurriyat gazetasi Fitratni yozgani yo bo'lmasa Cho'lponni yozgan, Abdulla Qodirni yozgan nimalardan kam keltirishgan. Shu paytgacha endi bu narsalar avj olyapti. Ya'ni yoshlarimiz ko'p bu borada ish olib borayotgan. Demak, ularni yana ham avj oldirishimiz kerak. Shundagina biz xalqimizni o'zi jadidlarimiz haqida ular orzu qilgan farovon hayot. Demak, ular tushundaki qurol kuchi bilan ular bas kela olishmadi. Misol uchun Turkiston muxtoriyatini ular majbur bo'ldi. Demak, qurolda yengilgandan keyin biz uni kelajakda biz ma'rifat bilan yo'l bilan chiqib ketamiz dedi. Afsuski o'sha aytib o'tishgan oldingi nimalarda Germaniyaga yuborilgan yoki bo'lmasa Istanbulga yuborilgan yoki Rossiya Federatsiyasining o'sha paytdagi oliy o'quv yurtlariga yuborilgan barcha ayollar, yosh yigitlar hammasi keyinchalik 30-37 yillarda, 38 yillarda qirg'in qilindi, qatag'on qilindi, millati gullari demak qirib tashlandi. Bu orqali xalq nima deydi? Eng oliy elita qatlami olib tashlandi, lekin bu bilan biz xalqimiz to'xtab qolmadi. Ularni qancha qirg'in qilingani bilan baribir xalqimiz ularni qumsayverdi, asarlari yashirincha o'qilaverdi va hozirgacha shu tartibda kelyapmiz. Demak, bularni biz hozirgi kungacha yana ham o'rganishga harakat qilyapmiz. Hozir shu mavzuga yoshlar qiziqishi bo'yicha savol berdingiz, men o'zim boshim. Shu bilan birgalikda umumiy qilib yana ta'kidlab o'tishim kerak, umuman sizlarda tadqiqotchilar bilan aloqalar qanday yo'lga qo'yilgan demoqchi edim, marhamat. Tadqiqotchilar, men shu narsani aytmoqchi edim, faqat tarix mutaxassislari emas, o'zimni boshimdan o'tgan voqeani aytib bermoqchiman. Rassomlar ham juda ham qiziqish bildirishyapti. Mani tadqiqot ishim xotin-qizlarning qatag'on qilinishi O'zbekiston hududida. Shu mavzu yuzasidan bitta rassom qizga ilmiy tadqiqot ishi qilib berishibdi. Qomoldin Bezod nomidagi rassomchilik instituti. U qiz menga murojaat qildi. Albatta chizganimdan keyin u siyosiy qatag'onga uchragan ayollar to'g'risida, faoliyati to'g'risida ma'lumot bilishim kerak. O'shanga iltimos aytib yordam bersangiz deb. Ancha suhbatlashdik, ular to'g'risida ma'lumot berdim, ziyoli ayollar bo'yicha va tadqiqot ishida o'sha qizlarning rasmini chizib, ayollarning rasmini chizib, tadqiqot ishini muvaffaqiyatli yakunladi. Menga ham jo'natdi rasmlarini, o'sha Rahbarshil Muhammedova deysizmi, Maryam Sultonmurodova deysizmi, Xaynisa Majidxonovani chizib rasmini jo'natdi. Mana bu bilan nima demoqchiman? Yoshlarda qiziqish juda ham katta. Bu tarixchi mutaxassislarda emas, mana boy aytganimdek, boshqa soha vakillarida ham qiziqish juda ham katta. Muzeyga tashrif buyurgan yoshlarda shu ekskursiya xizmati olgandan keyin, bular bilan qiziqqandan keyin yana qaytadan keladigan yoshlarimiz bor. To'liq ma'lumot olishimiz kerak. Bizga kitob yili bo'lsa iltimos bering deb keladigan yoshlar juda ham ko'p.
Ben bundan juda ham xursand bo'laman, chunki ularda ajdodlariga qiziqish, kimning avlodi ekanligi va tarixga qiziqish, o'tmishdagi voqealarni qaytarilmasligiga harakat juda ham katta darajada. Rahmat. Endi Murod aka, siz ham qo'shimcha qilsangiz, negaki hozir aytilgan hamma fikrlarni tagida ilm yotibdi-da. O'sha oqlanish bo'lsin, ajdodlarimizdan o'sha qatag'on qurbonlarining oqlanishi bo'lsin yoki boshqa-boshqa hammasining tagida ilm. Hozir Aziz opam aytganlaridek, o'sha bitta suratni chizishning ham tagida ilmiy asos bor-da. U birdaniga tasavvur qilib chiza olmaydi-ku. Shuning uchun sizning yoningizga kelgan. Murod aka, siz nima deysiz aynan mana shu masalada? Men yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, muzey nafaqat ma'naviyat, ma'rifat, madaniyat maskani, balki ilmiy tadqiqot muassasa ham hisoblanadi. Avvalambor mana shu muzeyimizning ilmiy xodimlarini orasida mana shu rahbarimiz, tarix fanlari doktori professor Baxtiyor Hasanov rahbarligida hozirga kelib o'zi alohida bir mana shu davrni o'rganadigan ilmiy maktab vujudga kelgan. Mana hozir ta'kidlab o'tdilar, Aziza Ahrorova o'sha ayollar bo'yicha, qatag'oni bo'yicha o'sha ilmiy tadqiqot olib borib dissertatsiya himoya qilgan, Bahrom Irzayev, mana qolaversa Yunus hozir o'sha Saidrizo Alizoda ning faoliyatiga bag'ishlangan ilmiy tadqiqot olib bormoqda. Muslim Alijonov degan bosh ilmiy xodimimiz bevosita G'ozi Yunus shu jadid ma'rifat parvarlaridan bo'lgan, uni hayotiga oid dissertatsiyani yozib muvaffaqiyatli himoya qilib o'sha fan doktori ilmiy darajasini olishga muvaffaq bo'ldi. Elbek haqida hozir ilmiy ishlar olib borilyapti. Qolaversa o'sha hududiy qatag'on qurbonlari xotirasi muzeylarida ham aynan mana shu jarayon bo'yicha ularni o'zida hududiy shu tarixi bo'yicha, ya'ni Qashqadaryo viloyatida shu qatag'on tarixi qanday kechgan, u yerda kimlar qatag'on qilinganligi, boshqa viloyatlarimizda hammasi o'zini hududiy kesimi bo'yicha ham ilmiy tadqiqot ishlarini amalga oshirish bo'yicha o'zligida ustoz-shogird munosabatlarini hozir shakllantirishga muvaffaq bo'lishgan. Endi yoshlar xususiga keladigan bo'lsak, muzeyimizni qator oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlik shartnomalarimiz bor va ular o'sha tarix yo'nalishlari bo'yicha talabalar kelib bizda malakaviy amaliyot o'tishadi. Mana shu amaliyot jarayonida ular shu muzey mavzusi bilan tanishadi, tarixi bilan tanishishadi. Juda ko'pchiligi keyin ana shu o'zlarini bitiruv malakaviy ishlari yoki magistrlik dissertatsiyalari bo'yicha mavzu so'rab bizga murojaat qilishadi. Mana aytildi, hozir sharoitlarimiz juda yaxshi, kutubxonamiz bor, fondimiz bor. 18 mingga yaqin hozir bizani fondimizda bevosita o'sha mustabid mustamlaka tuzum davrini tarixini yoritadigan arxiv hujjatlari, adabiyotlar ilmiy bo'ladimi, adabiy bo'ladimi, tarixiy adabiyotlar nusxalari saqlanadi va bizani muzeyda o'sha respublika miqyosida qilinayotgan aynan mana shu qatag'on mavzusi bo'yicha qilinayotgan ilmiy tadqiqotlarni hozir biz yo'lga qo'yamiz, bir nima deydi, katalogini yo'lga qo'yganmiz. Ya'ni o'sha kimdir shu mavzuda himoya qilsa yoki ish qilsa yoki manba chiqarsa, o'shani biz ro'yxatga olamiz va hamkorlikni yo'lga qo'yish. Ya'ni biror bir tadbirdami, konferensiyalargami ularni taklif qilamiz, boshqa qilamiz, ko'rgazmalar tashkil qiladigan bo'lsak, ularni o'sha ilmiy natijalaridan foydalanamiz va hokazo va hokazo. Mana shu jarayonning yo'lga qo'yilganligi bizani ishimizga ancha yengillik kiritibdi va uni geografiyasini, ya'ni yoyilishini kengaytiribdi. Ya'ni kengroq ommaga mana shu qilinayotgan natijalar yetib boryapti, ongi shuuriga kirib boryapti. Ana maqsadimiz shunda, ana davlatimizni olib boryotgan oqilona siyosatini tub ma'nosi ham aslida o'zi shundan iboratki, haqqoniy tarixi bildiraylik, ertaga xatolarni qaytarilmasligi uchun.
Rahmat Murod aka, siz hozir ilmiy tadqiqotlar va yosh tadqiqotchilar, hattoki talabalar bilan ham munosabatlar yo'lga qo'yilganligi haqida gapiryapsiz-da. Lekin u bakalavr bosqichidagi talaba bo'lsin yoki magistrant bo'lsin, doktorant bo'lsin, hattoki o'sha fan doktorligini himoya qilmoqchi bo'lgan olim bo'lsin, baribir tarix bilan ishlaydimi yoki aynan Qatag'on qurbonlari bilan ishlaydimi? Umumiy, keng ma'noda ham, tor ma'noda ham u arxivlarga murojaat qilishga majbur. Va bu borada arxivlarning roli juda ham katta. Shunday emasmi, Bahrom aka? Vatanparvar bobolar nomini tiklashda arxivlarning o'rni va ulardan foydalanish qanday bo'lyapti va qanday bo'lishi kerak? Fikrlaringiz. Arxiv umuman olganda shu juda muammoli masalada ko'pchilik olimlar bu yerda ham shu O'zbekiston tarix kanali bo'lgani uchun xabarlaringiz bo'ladi. Arxivda ishlash, arxivdagi sharoitlar, viloyatlardagi arxivlar haqida ham ko'p e'tiroz eshitamiz. Birinchidan yozda issiq, qishda masalan xonalar ishlash uchun. Ikkinchidan asosan xorijlik olimlar aytishi bo'yicha nima uchun sizlarda arxivda juda ham qimmat deydi. Arxiv nimani materiallarimizni o'sha inqilobgacha bo'lgan davrda qanaqadir xorijliklar uchun 50 ming 60 ming bilmayman buni qanaqa nima bilan narx chiqarishgan sovet davriniki ham o'ziga yarasha ancha qimmat buni sotishdan arxiv qanaqadir foyda ko'radimi yoki bo'lmasa maxfiy material bilan ishlash uchun qanaqadir talab qilishadi yoki bo'lmasa bu maxfiylikda olib qo'yilgan deyiladi lekin olimga masalan shunaqa deb aytayotganining o'zi u odam javob berishi kerakda o'sha arxiv sen bu olim bu shu sohani mutaxassisi o'rganyapti nima haqqing bor senga bu mumkin emas yoki bo'lmasa u yerda o'zi nima bor nega mumkin emas o'sha davr uchun o'sha davrda o'rganayotgan olim uchun masalan amerikada ham hattoki deydi yoki bo'lmasa dunyoni bir davlati bo'lsin boshqa bir davlatdan kelib o'rganayotgan bo'lsa eng qizig'i unga tegishli narsa yo'q bizda bizning kechagi tariximiz og'riqlimi qanday bo'lsa ham ko'pchilik bo'lib o'rganish ko'pchilikning tiliga uning maqolalari dunyoni turli jurnallarida chiqsa ya'ni bizni tariximizga u yordam berib yuboraman deb Yaponiyadan Amerikadan olim Angliyadan olim kelib o'rgansa biz unga yo'q kiritmaymiz bu yerda demak bir narsalar bor va u maxfiy bu juda hozir savolingizni o'zi o'rinli va ko'pincha o'zimizni olimlarimizda ham shunday e'tirozlar bo'ladi buni o'ylab ko'rish kerak sababi biz qanchalik arxivni tezroq chiqarib yuborsak olim emas oddiy odam ham demak unga kirishga imkoniyati bo'lsin onlayn kirsin shunda biz maqsad tarixni yoyishmi maqsad o'sha hammani tarixiy bilimini tarixiy haqqoniy tarixiy ongini demak shakllantirishmi o'sha bilimni berish kerak agar ichida bir yomonroq yoki bo'lmasa kimlarningdir nazarida narsalar bo'ladigan bo'lsa biz bilingki bir narsani yomon deb yashira boshlasangiz odamlar qiziqadi aksincha siz ko'rsating yomonligini ko'rsating yaxshisi qanday bo'lishini ham aytib qo'ying bu dunyo shunday internet yoki bo'lmasa bugun ochiq dunyo shaffof dunyoga demak biz xalqimizni tayyorlashimiz kerak shu uchun arxivlarni biz qanaqadir moziy xazinaxonasi deb uni belgilab ma'lum odamlarga o'rganishga ruxsat berish bu qanchalik buni o'ylab ko'rish kerak va bugungi kunda arxivlarda juda ko'p savollar bor arxivda ishlayotgan odamlarga arxivga o'sha maxfiylikka mas'ul qilingan odamlarga ham savollar bor ular bu yerda o'tirib javob berish kerak masalan bizni juda ko'p arxivlarimiz bor и idoraviy arxivlar bor masalan o'sha oliy sudning arxivi bo'ladimi ichki ishlar arxivi bo'ladimi boshqa tashkilotlarning arxivi bo'ladimi o'sha yillardagi haqiqatni bilish uchun o'sha yerda bir sandiqlar bor o'sha sandiqlarda ilmlar bor bularni yoyib xalqqa yetkazadigan bo'lsak demak ishimiz osonlashadi
bu narsa bu bilan biz tariximiz haqidagi aniqrog'i xalqimizning tarixiy tafakkurini to'g'ri rivojlantirishga xizmat qilgan bo'lamiz. Shuning uchun arxivlarda o'rnini va bu savolni o'rtaga tashlab to'g'ri qildingiz. Bizning arxiv madaniyatimizni o'zi ko'rib chiqish kerak va o'ylaymanki, o'sha hujjatlarni maxfiylikdan chiqarish masalasida shu narsa yuqorida ham gaplashdik, inobatga olingan. Bahrom aka, bu savolni bejiz bermagandim, chunki tarixiy savol ko'rsatuvining o'tgan sonlaridan birida yaqinda, mana shu avgust oyida O'z arxiv agentligi mutaxassislari kelishdi va ular savollarimizga javob berishdi. Haqli e'tirozlar bo'lgandi, xuddi siz kabi boshqa olimlardan ham. Nega aynan pullik, nega aynan mana shuncha bir preskurant asosida narx qo'yilgan deganimizda, ular maxsus o'sha me'yoriy hujjatni keltirishdi va bosqichma-bosqich o'sha maxfiylikdan chiqarish va bosqichma-bosqich uni arzonlashtirib, keyinchalik bepul qilishga o'tayotganliklarini aytishdi. Umid qilamizki, xuddi siz aytganingizdek, arxiv hujjatlari xalqimizda o'sha haqiqiy tarixni yetkazib berishda faqatgina yordam berishadi va O'zarxiv agentligi ham bunga, menimcha, hozir siz qo'ygan savollarga vaqti kelib javob bera olishadi deb o'ylaymiz. Shahidlar xotirasi xayriya fondi faoliyati. Bu ham alohida mavzu. Aziz opa, marhamat. 1999-yil 12-mayda 999-sonli farmoyish orqali tashkil qilingan. Bu bo'lajak muzeyni asosi poydevori deyishimiz mumkin. Chunki aynan shu 2011-yilda bu shahidlar xotirasi jamoat fondiga aylantirilgan maxsus vasiylik kengashi majlisi orqali poydevori asosi deyishimga sabab aynan shu fond orqali bo'lajak muzeyni ekspozitsiyasini birlamchi manbalar yig'ilgan. Olimlar ishlangan ilmiy tadqiqot ishlarini olib borishgan. Keyin shu asosida muzey 2002-yil 31-avgustda tashkil topgan. Undan tashqari ko'maktosh, yelkadosh deyishimiz mumkin bu jamoat fondini. Sababi har bir ko'rgazma tashkil qilishda bilas, moliyaviy yordam kerak. Bu moliyaviy ko'makni bizga aynan shahidlar xotirasi jamoat fondi yordamga keladi. Undan tashqari o'tgan yilga nazar tashlaydigan bo'lsak, mana 2023-yil 11-12 dekabrda mass media uni rivojlantirish va qo'llab-quvvatlash fondi yordamida, undan tashqari eng asosiy ko'makchimiz shahidlar xotirasi jamoat fondi va bir qator tashkilotlar muzey bilan hamkorlikda jadidchi bobolarimizning faoliyatiga bag'ishlangan xalqaro konferensiya o'tkazildi. Undan tashqari 2009-yildan beri tarixni noma'lum sahifalar, yuqorida aytib o'tdilar Safarov Yunus, bu kitobni nashr qilish ham moliyaviy ko'makka o'sha shahidlar jamoat fondi yordam beradi. Bu kitob hozirgacha mana to'plam bo'lib tom ko'rinishida nashr etiladi. Mana hozirgacha 10 tomi yaratildi. 11-chi tomi ham nashrdan chiqish arafasida. Juda ham ko'p ishlarda maslakdosh. Undan tashqari o'sha xotira kitoblarini yaratilishi prezidentimizning 5598 farmoyishlari orqali o'sha majmuada ramziy kitoblarni o'rnatilishida ham shahidlar xotirasi jamoat fondini yordam beqiyosdir. Bu jamoat fondi bilan hamkorlikda mana har bir soha vakillari o'zini sohasi vakillari, ya'ni qatag'onga uchragan soha vakillariga ham qiziqish bildirishyapti. Bunga misol tariqasida o'tgan yili Ichki ishlar vazirligi bilan hamkorlikda, ya'ni shahidlar xotirasi jamoat fondi bilan hamkorlikda qatag'onga uchragan ichki ishlar xodimlari to'g'risida kitob nashrdan chiqdi. Undan tashqari mana rahbarimiz Hasan Baxtiyor Vahovich, tarix fanlar doktori, professor Abdulla Qodiriy kitoblari asosida havaskor kinematografchilar tomonidan hujjatli film suratga olindi. Bu ham shahidlar xotirasi jamoat fondi bilan hamkorlikda olindi. Sal oldinroq arxivlarning ahamiyati, u yerdagi manbalarning ahamiyati, arxivlarning faoliyati haqida gap ketdi.
Bittayam o'zimni nuqtai nazarimni aytmoqchi edim bu borada. Darhaqiqat arxivlarimizda qat-qat bo'lib hali tarixi ochilmagan juda ko'p sahifalar yotibdi. Bizani mavzuimizga oid ham juda ko'p hali o'sha nomi aniqlanmagan jabr zulm ko'rgan vatandoshlarimizga oid bo'lgan o'sha jinoiy ishlari hali ko'rilmayotibdi. Lekin ularni topish xuddi igna bilan quduq qazishdek bir gap o'zi. Uni o'ziga yarasha mashaqqati bor. Lekin ana shu topilgan axborotlarni, ma'lumotlarni ommaga yetkazishda ham o'ziga yarasha bir ilm, o'ziga yarasha bir madaniyat kerak bo'ladi. Men o'zim arxivshunoslik bo'yicha dars berganimda ustozlar bir voqeani aytib berishdi menga. Bir yahudiy odam 10 yil gulag lagerida o'sha yerda azobini ko'rib kelib, yoshi ulug' bo'lgandan keyin shuni memuar qilib yozib qoldiraman deb shu quruq mani gapim bo'lmasin deb arxivga borgan ekan. Arxivda ishlab o'tirib, NKVDni buyrug'ini uchratib qolgan ekanki, o'sha gulag lagerlardagi mahbuslarning kundalik ovqat miqdori 200 gram go'sht, shakar, non, sariyog, hol meva va hokazo. Yurak xurujiga uchragan ekan shu odam. Haligi o'sha o'zi o'sha yerda yashaganda ildizlar o't o'lanlarni ildizi bilan jon saqlagan, qurt qumursqalar bilan jon saqlagan odam o'sha hujjatni ko'rib turibdiki, ularga har kuni 200 grammdan go'sht berilgan. Shakar berilgan, choy berilgan va hokazo va hokazo. Mana shunaqa jihatlarga e'tibor berish kerak. Shunaqa narsalarni agar biz mana bunaqa ekan deb yo'yintirib olsak, xato yo'lga, mana Bahrom aytayotdi-ku, o'shani to'g'risini ham, noto'g'risini ham ko'rsatib, izohlab bera olish kerak. Buning uchun ham ilm kerak bo'ladi. Shuning uchun bu sohada juda ehtiyotkorlik bilan yondosh kerak deb hisoblayman. Rahmat. Endi biz hozir zamonaviy dunyoda yashayapmiz va bu dunyomiz bevosita raqamli dunyo deb bemalol aytishimiz mumkin. Har bir sohada raqamlashtirish ketyapti. Bugunning olimi bo'lsin, talabasi bo'lsin, o'quvchisi yoki oddiy qiziquvchi shaxs bo'lsin, bugungi kunda o'sha o'tirgan joyida elektron holatda ma'lumotlarni olishni istaydi-da. Qatag'on qurbonlarining hayoti, ijodiy faoliyatlari, ularning taqdirlari haqida o'rganishni istaganlar uchun qandaydir bir elektron platforma yaratilyaptimi yoki yaratilganmi? Uning faoliyati qanday? Shular haqida. Marhamat, kimdan eshitamiz? Endi muzeyshunoslik o'ziga xos, o'zi alohida bir tarmoq, o'ziga xos bir soha. Va albatta bu soha ham boshqa sohalar singari zamon bilan ham qadam, ham nafas bo'lib yashash kerak. Yo'qsa uning faoliyati to'xtab qoladi. Xususan siz aytganingizdek, shu muzeyga tashrifchilarni jalb qilish, o'z faoliyatini PR qilish deyiladimi? Ana shu jarayonlarni amalga oshirish uchun bevosita axborot texnologiya vositalaridan keng va unumli foydalanish kerak bo'ladi. Bizni muzeyda avvalambor ekspozitsiyani o'zida ham mana shu jarayonlar, ya'ni axborot texnologiya vositalaridan foydalanilgan, o'sha sensor kiosklari deysizmi, monitorlar deysizmi va hokazo. Qolaversa o'sha internet tarmog'ida muzey chiziqcha xotira o'z portalimiz bor. Bu portal orqali shu portalga kiruvchilar muzeyni tarixi haqida, umuman uning faoliyati haqida, muzey tomonidan o'tkazilgan va o'tkazilajak tadbirlar haqida, qolaversa muzey tomonidan nashr qilingan kitoblar, ularning elektron ya'ni PDF formatdagi shakllarini ko'rib, ochib o'qishlar imkoniyatlari bor. Portalda alohida bo'lim bor. Bu o'sha yuqorida aytilgan xotira kitoblari bo'yicha bo'lim ochganmiz. Hozir o'sha xotira kitoblari adadli, ya'ni tirajli nashrdan chiqqandan keyin o'sha barcha viloyatlar bo'yicha biz o'sha portalga joylaymiz. U yerda qidiruv tizimi ham nazar dasturlashtirilgan bu portalda va o'sha
ismi sharifi yoki o'sha qatag'on bo'lgan yili bo'ladimi yoki bo'lmasa o'sha hududi nuqtai nazaridan alfavit nuqtai nazaridan o'sha qiziqqan inson qidirib o'sha o'zini ajdodlari haqida agar bo'ladigan bo'lsa ma'lumot bo'lsa topishi yoki bo'lmasa murojaat bo'limimizda ham bor bizga kelib o'zini ajdodi haqida ma'lumot so'rab murojaat qilish ham mumkin mana shu portalda murojaat bo'limimizga ham kirib shu o'zini murojaatini qoldirishi mumkin bizani ilmiy xodimlarimizni o'sha maxsus arxivlarda izlanishlar olib borib agar ma'lumotlar topilsa shu fuqarolarimizga taqdim qilamiz qolaversa Instagram o'zimizning kanalimizda bor, Telegramda kanalimizda bor, Facebookda kanallarimiz ochilgan va o'sha operativ axborotni biz shu ijtimoiy tarmoqqa doimiy ravishda, muntazam ravishda berib boramiz. Alohida ta'kidlamoqchi edim, O'zbekiston tarixi kanali bilan hamkorligimizni Millat fidoilari rukuni ostida ko'rsatuv tashkil qilingan, har yakshanba kuni 19:30 da ketadi. Va mana shu tarixiy savol yoki aslida qanday boshqa shu tarix bilan oid bo'lgan ko'rsatuvlarga doimiy ravishda taklif qilinadi bizani mutaxassislar o'z faoliyatimiz haqida fikr bildiramiz. Bu ham o'ziga yarasha mana shu keng ommaga faoliyatimizni bildirish deb hisoblaymiz va mana shu telekanal uchun hamkorlik uchun alohida minnatdorchilik izhor etamiz. Yaqinda niyat qilib turibmiz mana shu 270-chi qaror asosida u yerda alohida band etilgan, ya'ni o'sha maqsadli innovatsiya rivojlanish agentligi tomonidan maqsadli grantlar ajratilishi masalasi bizani bir g'oyamiz bor, hozir loyihamiz bor, taqdim qildik. Bevosita shahidlar xotirasi yodgorlik majmuasi va Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyini 3D formatdagi smart gidini hozir yaratish bo'yicha bir loyiha biz o'yladik. Bu loyihani nasib bo'lsa, agar tanlovdan o'ta olsak, axborot texnologiyalar universiteti mutaxassislari bilan hamkorlikda amalga oshiramiz va buning mobil ilovasi ham bo'ladi. Ya'ni o'sha tashrifchi muzeyga kelib, biror bir eksponatni o'sha shtrix kodini olib, QR kodini olib, u haqida 3 ta tilda ma'lumot olishi mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasa o'sha internetga kirib, ilovani yuklab olgandan keyin 3D o'sha muzey bo'ylab virtual sayohat qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. O'zini telefoni orqali ham bu narsani amalga oshirish imkoniyati bo'ladi. Mana shu hozir loyihani o'ylaganmiz, o'ylaymizki, bu ham bizani tashrifchilarimizga, bizani xalqimizga bir yengillik bo'ladi, bir qiziq bo'ladi, yangilik bo'ladi va bizani faoliyatimizni ham rivojlanishiga o'zini hissasini qo'shadi deb o'ylaymiz. Rahmat, albatta, raqamlashtirish borasida juda katta ishlar amalga oshirilgan va oshirilmoqda. Qolaversa, oldinda ham rejalar bor ekan. Yunus aka, o'z vaqtida siyosiy qatag'onga uchragan yurtdoshlarimizning ibratli hayoti, ularning ijodiy faoliyati haqida xalqqa yetkazish juda ham muhim hisoblanadi. Bu borada qanday ishlar amalga oshirilmoqda va umuman sizning fikringizcha qanday ishlar yana amalga oshirilishi kerak? O'tgan yil, demak, mart oyida katta konferensiya o'tkazilgan edi 23-chi yilda. O'shanda dunyoni, demak, turli burchaklaridan keladigan jadidlarni o'rganish borasidagi olimlar yig'ilgan, hali o'z 5-6 yil yaqin men o'zim bilmayman. Juda katta rezonans berdi bu narsa, mass media bilan hamkorlikda amalga oshirildi bu narsalar. Bu yerda o'sha til masalasi, ularni turk tilida yoki bo'lmasa o'zbek tilidagi, qozoq tilidagi, misol uchun abayni yoki boshqa qirg'iz o'sha alash o'rda deymiz, bizga yaqin bo'lgan ularni shoirlarini, bizni shoirlarimiz, demak, bag'ishlangan asarlarini, demak, keng ommaga taqdim etish bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti hozir. Bu narsa bizda afsuski juda sust. Biz o'sha qozoq gazetalari juda ham katta formatda amalga oshirilgan. Ular o'sha 30-20-chi yillarda chiqqan, 30-chi yillarda chiqqan gazetasini tom holida chop etishgan. Bizda esa bu narsalar endi-endi amalga oshirilyapti.
o'sha hozir bizda bu Alisher Navoiy nomidagi kutubxonada ham misol uchun o'zini sayti bor, lekin unga kirsangiz o'sha faqat gazetaning birinchi qismi qo'yilgan ayrimlarini, qolgan qismi yo'q yoki ayrim gazetalar to'liq tirajda emas. Misol uchun o'sha juda ko'p Hurriyat gazetasi bo'lishi mumkin yo boshqa nimalar juda ko'p tadqiqot olib borayotganlar uchun demak u yerda o'sha Cho'lponni yo bo'lmasa Munavvar Qori Abdurashidxonov Usmon Nosir she'rlari Abdulla Qodiriyni maqolalari bular demak hozir o'rganishyapti mana Xondamir Qodiriy tomonidan ular demak ijodi o'rganildi va yangiliklar ko'p endi bu hali beri tadqiq etilish masalasida ularni qoldirgan meros o'rganish yosh tadqiqotchilar tomonidan endi rivojlanyapti. Demak, endi yosh tadqiqotchilar oldida xuddi mana shunday bir yuksak bir mas'uliyatli vazifa turibdi. Bu narsani biz qancha tezroq amalga oshirsak, shuncha biz yutgan bo'lamiz, chunki yosh avlodni biz ongini boshqa begona yot g'oyalar bilan to'ldira olmaslik uchun ham aynan ularni g'oyaviy immuniteti jihatdan mana shunday asarlarni tezroq ularni o'sha xoh internet tarmog'ida bo'lsin, xoh kitob shaklida bo'lsin, uni tezroq biz o'sha ularni ommasiga singdirishimiz shart. Bu uchun albatta o'sha maktabda yoki oliy o'quv yurtidagi o'qituvchilar, murabbiylar tomonidan ham juda katta tayyorgarlik, bir o'ziga yarasha bilim, tajriba talab qilinadi. Shu muzey rahbarimiz tomonidan 3 avlod uchrashuvi tadbirlari o'tkaziladi. Bu tadbirlarda o'sha Qatag'on qurboni bo'lgan farzandlari, navaralari kelib, o'z og'zi bilan hayot yo'lini, otasi yoki onasini hayot yo'lini gapirib berishadi. Bu ham kattagina ibrat maktabi, faqatgina yoshlar emas, ota-onasi ham, ota-onalar ham o'sha farzand tarbiyasida ulardan o'rnak olishi. Oddiy misol jadid namoyondalarimiz faoliyatida ham, asarlarda ham hozirgacha o'z ahamiyatini yo'qotmagan ibrat maktabini olishimiz mumkin. Oila misolida deysizmi, farzand tarbiyasida deysizmi, bu uch avlod uchrashuvi tadbirlarida Qatag'on qurboni bo'lganlarni o'sha ashyoviy deymizmi, ko'rgazma tashkil qilamiz, ashyolarni ko'rishimiz mumkin, farzandlari tashrif buyurib yoshlar bilan hamkorlikda, oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda, maktablar bilan hamkorlikda o'tkaziladi bu tadbirlar. Bu tadbirlarda o'sha hayot yo'lini eshitish orqali o'zlariga ibrat olishlari mumkin yoshlarimiz. Millatimiz oydinlarini Qatag'on qilinishida albatta uning ortida katta siyosiy maqsadlar bo'lganligini hozir barchamiz yaxshi bilamiz. 38-yil Qatag'onini ko'pchilik asosiy urg'u sifatida, asosiy zarba sifatida biladi, ammo undan avval Bahrom aka aytib o'tdilar, mana Dukchi Eshondan boshlab kerak bo'lsa 25-yillarda, ya'ni 20-yillardagi Qatag'on bo'lsin. Ikkinchi jahon urushidan keyingi Qatag'onning ikkinchi to'lqini 50-yillar Qatag'oni bo'lsin. Yoki o'sha 80-yillardagi paxtachini ham Qatag'onga mengzashimiz mumkin. Bugun suhbat davomida ko'rinib turibdiki, soha rivojida qator ishlar amalga oshirilgan, ammo qilinajak ishlar ham, oldinda rejalar ham bo'lishi kerak. Xulosa o'rnida istiqboldagi rejalardan so'zlab bersangiz. Murod aka, marhamat. Istiqboldagi rejalarimiz eng ustuvori hozirgi kunda bevosita o'sha prezidentimiz tomonidan qarorda qayd etilgan o'sha Qatag'on qurbonlarini nomma-nom aniqlash va xotira kitobini endi ikkinchi jildini nashrga tayyorlash. Hozir bu borada o'sha hududlarda yana ishchi guruhlar tuzilgan, faoliyat ketmoqda, turli arxivlarda ish olib borilmoqda va mana shu oldimizga qo'ygan hozir eng yuksak rejamiz, yuksak maqsadimiz. Qolaversa, muzey o'z faoliyati davomida qator boshqa ilmiy tadqiqotlarni amalga oshiradi. Qator-qator monografiyalar, kitoblar to'plamlarini nashr qilish rejamizda bor.
ko'rgazmalar o'tkazish, respublika xalqaro miqyosda konferensiyalar o'tkazish, xosatan mana shu noyabr, dekabr oylarida Hoshim Sattorov o'zbek tibbiyotining bir asoschilaridan biri bo'lgan, Qatag'on qurboni bo'lgan inson shuni 120 yillik tavalludiga bag'ishlangan bir Namanganda rejalashtirganmiz konferensiya o'tkazishi. Qolaversa o'sha davlat va jamoat arbobi bo'lgan Qurbon Bereginning ham bu yili o'sha tavalludining 120 yilligi bo'ladi. Xorazmda ham mana shu insonga hayotiga, faoliyatiga bag'ishlangan bir anjuman o'tkazish tadbirlarini rejalashtirganmiz. Xalqaro aloqalarimizda ham ancha muncha rejalarimiz bor. Xususan Polsha elchixonasi bilan ularning taklifi bilan hamkorlikda Andijonda o'sha General Andersga tarixiga bag'ishlangan armiyasi tarixiga bu shu 2. Jahon urushi davrida O'zbekiston hududida o'sha polyak armiyasi tashkil qilinib, shu yerdan ular o'sha frontga ketgan, mana shu jarayonlarni aks ettiradigan bir Andijonda Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi bilan Andijon viloyati hokimiyati bilan hamkorlikda mana shu xalqaro ko'rgazmani o'tkazish rejalarimizda ham bor. Fursatdan foydalanib ko'rsatuv mana shu bizani bir muazzam bayramimiz, mustaqillik bayramimiz arafasida efirga ketishi munosabati bilan barcha vatandoshlarimizni, yurtdoshlarimizni muzey rahbariyati jamoati nomidan shu bayram bilan tabriklaymiz. Doimo sog'-salomatlik, xonadonlarda farovonlik, yurtimiz tinch bo'lsin va mustaqilligimizga ko'z tegmasin deb qolamiz. Har yili yoki har oyda ilmiy tadqiqot ishlari natijasida muzey ekspozitsiyani boyitish ishlari olib boriladi. Mana bu yil ham anchagina o'zgarishlar kiritdik. U kiosklarga deymizmi, o'sha ekspozitsiyaga deymizmi? Xulosa qilib aytish mumkin, bu narsa to'xtab qolmaymiz. Ilmiy izlanishlar natijasida yanada muzey faoliyatini, muzey ekspozitsiyani boyitishga harakat qilamiz. O'zbek farzandi bo'lgan har bir inson u kasbi qiziqishidan qat'iy nazar, masalan, albatta Samarqandni bilish kerak, albatta o'sha buyuk ajdodlar Amir Temurni bilish kerak. Albatta Buxoro shahrini bilish kerak, Xorazmni bilish kerak va bilish kerak bo'lgan bitta joy borki, bu Qatag'on qurbonlari muzeyi ham, ya'ni o'sha registonlarga tenglash mumkin bo'lgan joy. Sababi bizning keyingi tariximiz, keyingi fojiamiz butun dunyo o'rganadi. Dunyo tarixining bir qismi. Hamma bilish kerak bo'lgan bitta narsa bor, bu bizning istiqlol kurashimiz. Bobolarimizning to'kilgan qoni, istiqlolchilik harakatida bo'lgan voqea har bir o'zbek bilish kerak bo'lgan narsa farzandi va o'sha oktyabr oyining 1-haftasi deb belgilandi. Ya'niki bu yerda ko'rsatilayotgan jadid bobolarimiz bizani yashalmay qolgan tariximiz, amalga oshmay qolgan orzuyimiz, bizani o'sha 1000 yil davom etib kelayotgan bayrog'imizning, davlatchiligimizning sinish nuqtasi. Bizning keyingi tariximiz o'sha joydan boshlanadi. Bizani mustaqilligimiz o'sha joydan boshlanadi. Bu yo'nalishdagi tadqiqotlarni ham, bu yo'nalishdagi kinomi yoki bo'lmasa multfilmdan boshlab hamma vositalarni ishga solgan holatda biz demak xalqimizni ongida tiklashimiz kerak. O'shanda milliy shuurga ega bo'lgan bir avlodga ega bo'lamiz. Qatag'on bo'lib ketgan ota-bobolarimiz, ular haqida qilinayotgan har bir ko'rsatuv yoki har bir qilinayotgan ilmiy ish yoki tajribalar keng ommaga demak aytib o'tyapti. Buni biz yetkazishimiz kerak. Bu uchun juda ko'p mehnat qilishimiz kerak, hormasimiz kerak, tolmasligimiz kerak. Bizda bunga haqqimiz ham yo'q. Shundagina biz mana shu 3-chi renessansni demak qo'ygan yuksak maqsadlarga erishamiz. Bu yo'lda biz demak hammani o'zimizga chorlaymiz. Bizlarda mana shu
ustozlarimiz, jamoamiz bunga eshigimiz doim ochiq. Aziz mehmonlar, xush kelibsiz va albatta bugungi qimmatli fikrlaringiz uchun teletomoshabinlarimiz nomidan sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Muhtaram teletomoshabinlar, Qatag'on qurbonlari xotirasi muqaddas va albatta aynan u o'tmishdan saboq beradi. Tarixni o'rganishdan maqsad ham aslida shu. Tarixiy savol, tarixiy haqiqatlar jarchisi. O'zbekiston tarixi telekanalidan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.